Assalomu alaykum. Bormang buvajon. Bor bo'l qizim. A baraka top bolam. Dunyoda kim qandilar? Toqqa chiqib ketdi. Kechasi avloq darada bir yo'lbars podani hurkitib yuborgan edi. Bunyod o'sha yo'lbarsni qidirib ketdi. Yo'lbars Bunyod akamga hamla qilmasmikin? Xavotir olma undan. Bunyod kuchli, dovyurak yigit. Bu tog'larda unga teng keladigan ovchi yo'q. Yo'lbarsga kelsak, yo'lbarsdan menimcha yomon odamlarga duch kelish qo'rqinchliroq. Yomon odam nima qiladi bu tog'larda? Hech nimaga tushunmaysan hali. Nima bu buvajon? Xon shikorga chiqqan. Uning shikor begilari hamma yoqni taka-taka qilib yuborishdi. Tezroq Bunyod akam kela qolsa edi. Kechirasan og'ayni. Ovingni beliga tepdim. Kimsan o'zing? Bunchalik qiziqqan bo'lma.
Men ismim Bunyod. Bolachiman. Sen bihor. Gustoxo demakansan. Avumga xalaqit berishga nima haqqing bor? Men boshqa avga xalaqit berdim. Bo'lmasa sho'ring qurirdi. Ko'zlarimga ishonmayman. Hali sen yigit emasmisan? Sen hali pushaymon yeysan bu qilmishingga. Yugur tentak voy. Tog' toshlarda yayrab yur. Baxt qushiman, bo'lmagil hayron. Men Semurxman. Qushi yig' chopon. Faqat kurash baxsh etur iqbol. Keldim shuni aytgali darhol. Podalaring shu bugundanoq tark aylagil tark ayla mutlaq. Istiqbolni, ishqni mard o'g'lon, kurashlarda sen o'zing qozon. Falokat yuz bersa mabodo, ko'mak uchun bo'laman paydo. Yangratsang bas cho'ponlik nayin, men shu zahot kelmog'im tayin. Qistan yüz bir men bilan yur tez. Zabt etaylik jahonni bu kez. Baxt ko'rmoqni istar bo'lsang gar, yalmog'izni do'st bil har safar. Puchka berur ishq muhabbat. Quvlik, shumlikda faqat qudrat. Chetga chiqinglar! Malika Farizod kelyaptilar! Yo'l bo'shatinglar! Chetga chiqinglar, xaloyiq! Tiz cho'kinglar! Yerga qaranglar! Yerga qaranglar, yerga! Yo'l bo'shatinglar! Malika Farizod kelyaptilar! Malika emas, boshimizga bitgan balo bo'ldi. Sho'rimga sho'rva to'kildi. Tushunmadi, o'ngimmadi, hayronman. Otajon, siz ko'p ko'rgan odamsiz. Tushuntirib bering. Yaxshi. Eshit bo'lmasa dunyoda. Deydilarki, dunyoda yalmag'iz dev bor emish. U maxluq yer yuziga paqqas, baxtsizlik, musibat, ofat urug'ini sochirmish. O qishloqlarni xona vayron qilib, qizlarni suv parilariga, yigitlarni pakana odamlarga aylantirarmish. Yaxshiyamki, odamzod baxtiga ezgulik va baxt qushi Semurx bor ekan. Bo'lmasam, kim bilsin, boshimizga ne-ne kunlarni solar ubatkor deb. Semurx juda qadim zamonlardan buyon yalmag'iz bilan jang qilib kelarmish. Nuqul yuragi toza, oq ko'ngil odamlarni axtararmish. Semurxning ko'ngli tushgan odam
taqning izzatiga sazovor bo'larmish. Lekin u odam behisob azob uqubatlarni boshidan kechirar edimish. Erkakcha kiyingan o'sha qiz kim edi, bilmaysizmi? Nima qilasan uni? Sen bir podachisan. U bo'lsa xonning qizi. Nega kiyimunchalik mungli? Tushunmayapsanmi? Bu tog'i toshlar endi bunyodda tor bo'lib qoldi. Uni begona yurtlar, uzoq o'lkalar chorlayapti. Fatima? Fatima? Gap qo'yilyapsanmi yana? Xonim afandi, qasrimizga o'ktam yigitlar kirishdi. Yana sovchilarmi? Alo hazrat. Yashirib qo'y. O donolar donosi. Kamini qulingizni gaplariga quloq ossangiz. Qarshingizda turgan bu yigit jangu jadallarda toblangan pahlavon va shavqatli sarkarda. U qizingizga muhabbat izhor etib, janglarda qo'lga kiritgan jami o'ljalarni uni oyog'i ostiga to'kmoqchi. O donolar donosi. Qudratli ulug' xon. Jangu jadal shavqati o'tkinchi bisot oltindir. Toju taxtning chinakam tayanchi. Jum. Qizingizni savdogar o'g'liga bering. Qo'lini o'tin tak. Oftoblar oftobi qanday qilib bu taqir omiz so'zlarni eshityapsiz? Yo xazinangiz oltin kumushdan bo'shab qolganmi? E'tiboringizni shahzoda Sherzodga bir qaratsangiz. Oftob ruxsor qizingiz Parizodni davrig'i tildan tilga, eldan elga o'tib uning quloqi yetib bordi-yu, bu yigitni oromidan mahrum etdi. Shunday vali ahd turganida anavi benomu benasablarni afzal ko'ra olasizmi? Zakovatingizdan umidvorman, ulug'xon. Aziz mehmonlar, muhtaram sovchilar, minnatdormiz iltifotingizdan va lutfan keltirgan tortiqlaringizni tortib ko'ramiz. O'ylab ko'rib bir qarorga kelamiz. Xotirjam bo'ling. Dada, bu kelgan odamlarni bekorga umidvor qilma. Meni qarorim qat'iy. Ulardan birontasi ham menga munosib emas. Nima? Niyatingdan qaytmadingmi Bunyod? Yo'q, otajon. Ahdim qat'iy. Qarang, bilaklarim kuchli, ko'zlarim o'tkir. Ammo bu yerda nimani ko'raman, nima ish qilaman? Hay, shu yo'lni ixtiyor qilgan ekansan, baxt yo'ldoshing bo'lsin. Xudo o'z panohida asrasin. Terib tushdim. Oling. Bular qadrdon tog'larni eslatib sizga doim madad bersin. Kap-katta qiz bo'lib qopsan. Men payqaman buni. Xayr bo'lmasa Zubayda. Thank you.
Ye. Kuyov to'ralar kelishyapti-ku. Suvga borib suv ichmay qaytishayotganga o'xshaydi. Rosa cho'mishda qolishibdi-ku. Sovg'a salom bilan kelib, mir quru bo'lib qaytishyapti. Qizining injoligidan xorrasa davomat qilyapti-da. Nega muncha xomsizlar, kuyov to'ralar? Nima xon saroyida vaqtingiz ochilmadimi? Meni qizim bo'lganda rosa do'pposlardim uni. Xonning obro'si yo'q saroyda. Xonga qolsa jon-jonni qizini erga berardi-yu, lekin qizi o'lgudek quvda. Nima eshitmaganmisizlar? Siz asrama suv bo'lur, qiz asrama quv bo'lur. Kuyov to'ralar, suvga olib borib chiqarmasdan olib kelishdimi? Qaraysiz-a, sonon yolunon olinglar, kuyov to'ralar, qanaqani olinglar. Keladan olib ketinglar, hech bo'lmasa. Suvga tushgan mushukday bo'lib qopsizlar-u. Pulingiz bo'lmasa nasiya beraman. Yusuf! Ushla! Kuyovlarga malika haqida qo'shiq aytib beramiz. Non pozare, it is just there, right there, cuz it's just there, right there, cuz it's just there, right there, it is just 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 there, Bilyapsizlarmi menda? Shoshmay turinglar. Ota. Men sizni oldingizda gunohkorman. Ota. Ha. Qizalog'im. Parichiqam. Malakum. Kumushum. Yo'q, oltinimsan. Nahotki Tangrim shafqat qilgan bo'lsa. Rozi bo'ldingmi erga tegishga? Ha? Agar siz shuni istasangiz. Agar to'ygan bo'lsangiz mehrimdan, muhabbatimdan. Qani, qani qizalog'im, ayta qol, qaysi biri yoqdi senga? Sarkarda bo'lsa kerak, ha? Jo'jo xo'rozga o'xshamay o'lsin. Sarkarda emas, qo'rqoq u. Unga men emas, toji taxt kerak. Savdogarmi bo'lmasa? Oy, o'sha so'ksovlar? Qani endi hamma so'ksovlar ham shunaqa oltin bilan qoplangan bo'lsa? Bildim. Shahzoda Sherzod kelishgan yigit. Hali meni shunaqa sevar ekansiz-da. Kim sochib qo'ysa o'shanga bermoqchisiz. Meni. Malikani ya. Uncha o'jarsan. Axir men ham nabira ko'rsam deyman. Yaxshi. Hamma aytganlaringizga ko'naman, ota. Ammo meni ham shartimni bajarishga so'z berasiz. Qanaqa shart? Farmon bering. Mayli, mayli, nima desang shuni qilaman. Vaqt menga bunday tikilma. Hey! Xaloyiq! Ulug' xonimizning yangi farmonlarini tinglang, donolar donosi. Zakovatli xonimiz barchaga ma'lum qiladilarki, ul muborak zotning sevimli qizlari Malika-i Parizod oila qurishga rozilik bildiribdilar. Shu kundan e'tiboran har qanday toyupa va tabaqaga mansub bo'lgan har bir odam xonning kuyovi bo'lishi mumkin.
Buning uchun Sohib Jamol malikamizga uylanishni ixtiyor qilgan har bir azamat o'zining xonga munosib kuyov ekanligini amalda isbotlamog'i lozim. Shunga ko'ra donolar donosi ulug' xon ertaga ushbu maydonda kuyovlar bellashuvini o'tkazishga farmon berdilar. Kimda kim eng kuchli, eng abjir, eng mohir bo'lsa, u malikamizga qayliq bo'lg'usidir. Ammo sharmanda bo'lganlar boshlaridan judo etilurlar. Shundoq ham xalqni xonavayron qilishganida endi qon to'kish qop. Xondan yorug'likdan chorog'i shunday emasmi? Gaping to'g'ri, birodar. Esonov, qalalarga kirib qoling, mana yaxshilaganlar. Bu bellashuvga qatnashuvchilar uchun ikki shart joriy qilinadi. Birlamchi kamondan o'q uzib xon uzugiga tekkizish. Ikkilamchi otda chinor boshiga uchib chiqib uni iltizi bilan sug'urib olish. Chaqa chiqinglar! Qo'shinlar! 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 Zafar quchganga malikai parizob nasib etgay. Baxti yurishmagan boshidan judo bo'lg'ay. Jallodga doim ish topilib turadi-ya. Sekinroq. Tag'in o'zingni ham kallangni kundiga qo'yib chopishmasin. Ana, tayyor bo'lib turibdi. Ma, ol, ushla. Olov. Bir ko'rsatchi qanaqa merganligini. Kimni nishonga olyapsan? Anov yoqqa! Voy! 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 Allah! Aleykum assalom. Tinchlikmi o'zi? Odamlar qayerda? Bugun sharimizda kuyovlar sinovi bo'lyapti, o'g'lim. Butun saltanatimizda yolg'iz sen bexabar bo'lsang kerak bundan, borib tomosha qil. Bugun ancha muncha odam boshidan judo bo'ladi. Bora qol. Chiroyli ekan. Shunday ham nasib er bo'ladiki, jim bo'l. Farmon barchaga baravar. Oh!
Yana bir sınavdan o'tishingiz kerak, shahzoda. Yaxshisi voz keching. Joningizni saqlab qolaman. Voz keching. Va qanimatda voz keching, shahzoda. Yo'q. Yaxshi mergan ekan-u, lekin o'zi qiltiliqdi. Kuchli bo'lsa bo'ldi-da. Ha, ish qilib oxiri baxayr bo'lsin. Ko'ramiz, imonim komil boshqa xudolar chiqarib chiqa olmaydi. Qizil tomosha bo'lardi-da. Sen yigit. Yo kallang orçalik qilyaptimi? Xotirjam bo'l. Kundaga boshqaradigan ahvol yo'q. To'xtanglar. Ulug' xon. Shu yigitni bir qoshiq qonidan keching. Har qanday sinov bo'lsa, mana men tayyorman. Bu senmisan, cho'pon? Men roziman, ota. Axir uni oti yo'q-ku. Qani oting? Senga ot bermayman. Bermayman. Ot yo'l bo'lsin, uchlar boshiga faqat qushga minib chiqish mumkin. Qushga? Semiroq. Otim bor, hozir chaqiraman. Otim bor degan? Senda-ya? Kim bo'l? Chaqir. Tegishni xohlamagandingiz. Endi cho'ponga tegasiz. Bunaqa pahlavon topilmaydi. Falokat! Falokat! Sho'rimiz quridi. Quyosh betini qora bulut to'sdi. Kunlarimiz zulmatga cho'mdi. Og'ir musibat boshimizga tushdi. Nima gap o'zi? Ulug'xon, davlatingiz sarhadiga yalmog'iz deb hujum qildi. Farzandlarimizni qutqaring.
Toy tomoshani mavrud emas, Ulug'xon. Mavrud emas? Nima uchun? Hozir ko'ngilga to'y sig'armidi. Tezroq saroyga kiraylik. Qopqalar yopilsin, soqchilar ko'paytirilsin. Biz nima qilamiz? Biz qanday jon saqlaymiz vayrona kulbalarda? Yalmog'iz deb qudratli, hech kim uni yenga olmaydi. U ofatni hamlasini kim ham tap qila olardi? Xonni xalq bilan ishi yo'q, unga o'z joni shirin. Men boraman jon qilganim. Yalmog'iz bilan. Ha? Fatima. Fatima. Xizmatingizga tayyorman, malikam. Endi nima qilamiz? Avom xalqunga qilich yasayapti. Bordi yengib kelsa-chi? Farmonni o'zingiz bergansiz, malikam. Ayb o'zingizda. Bas qil. Biron ilojini top. Malikam, topdim. Yaxshi, bora qol. To'xta. Oh, güzel yigit. Bunyod. Sen meni o'limdan saqlab qolding. Umrimni qolgani seniki. Menga o'z umrim yetadi. Meni ham ola ket. Borasim. Agar shunga qaror qilgan bo'lsangiz. Juda yaxshi. Rahmat g'oyina. Birga jang qilamiz. Tongda yo'lga tushamiz. Sizlarga ham rahmat.
Chekib bordir axir bu saqroning. Suv. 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 Daraxtga bir qara. Payingda bu pay tezda buni yot, o'z izingga qayt. Yo'q, Semiroq. Axtimdan hech ham qaytmayman. Yigit lafzin angladim bu on. Yo'lingni suv, aylagay ravon. Dev ko'z solgan choq, sen tosh bo'lib qolursan mutlaq. Ketdik. Ha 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 ha
bo'ladi. Keling dastarxon. Kim uyotgan o'tloqda behol? Balki zulmat saltanatidan pusib yotgan askar emasmikan? Yo'q, yo'q. Ular adashmish yo'lda. Qutulolmas bizlarning qo'ldan. Ular husn og'a yallamiz. Suv tubiga so'ng g'arq etamiz. Kimsizlar? Barilarmi yo alvastilar? Bunyod, tek yod. Hayratga tushma. Suv parisi erimiz bizlar. Kulak, niyetler seni uxlatmak. Devni darhol chorlagil jangga. Son qaytaylik birga vatanga. Devni? Qaytarqanga Sherzod. Nima qilyapsan? Bular hammasi yalmog'izning dayranglari. Sherzod, qayt. Qayt deyapman. Qaddas jangga kirgandan meni birga ayla dehqondan. Oq ro'molim etay armog'on. Falokatdan asrar begumon. Dugonajon bo'lursan halok. Oq ro'molsiz ish bo'lar chatoq. Yo'q mayliga. Yana yil o'tdi. Yashamoqdan kul bo'lib yurtdi. Rahmat, marhamatli jajji Bari. Yalmog'izdan sen uchun ham qasd qilaman. Biz nobud bo'lamiz. Qaytib ketaylik. Men o'lishni istamayman. Orqada yo'l istamayman. Men o'lishni istamayman. Istamayman. Oldinga. Qani yur, ketdik. Istamayman. Ketdik. Istamayman. Qani yur. Yur. Thank you.
Shu gaping rostmi? Sherzod, ko'zingni och. Qolganing uchun oltindan nafrat, bo'lganing uchun mard, pok, serjurat, sen otamni. Olmosini ol, madad berur janglarda darhol. Rahmat. Biz bular uchun ham ocholamiz. Ketdik. Manzilga yetib keldik. Bu devning makoni. Oh.
Sherzod, qarama unga! Toshga aylanib qolasan! Qarama! Qarama! Yo'q! Ay! Qabohat makoni! Murtar jahon! Bo'xtani marazga kom maxluq! Men odamzod sen ofatlarni olishgani kelganman! Qani chiq jang qilamiz! Ko'pdan seni kutardim bu niyoz! Kelganingga bo'ldim g'oyat shod! Qarolashganlarim, olg'a bos! Bu niyoz yovga to'g'rila olmas! Yovuz kuchlar seni yengolmas! Undan ishing barchasi puch, g'or semur! Yonga ichin do'sting buta! Buni yod, tashla ro'molni ildam! Qizgan giyoh yoningda, hidlasang jo'sh urar g'ayrat qoningda. Buvacan, chidolmayman artık. Nimagadir yuragim g'ash. Nimalar deyapsan, qo'zichog'im? Tinchlikmi o'zi? Bunyod akamdan darak yo'q. Xavotirdaman. Biron gap bo'lmaganmikin? O'zim borib, qidirib kelaman. Zubayda, u o'zi bilan o'zi ovora. Uyoqlarga baxtini qidirib ketgan. Ikkisini unutib yuborgandir. Yo'q, buvajon. Bunyod akam bizni unutmaydilar. Bir nima bo'lgan ularga. Men ketdim, buva. Mayli, bora qol. Yo'ling bexatar bo'lsin.
Sherzod qani? Sherzod! Sherzod qochdi misli bir quyon. Yotganingda bunda chalajon. Kimning jonin asragan bo'lsang, u xoinlik qildi sen bilsang. Qanday qilib do'st o'z do'stiga xiyonat qilishi mumkin? Nahotki shu rost bo'lsa, Simurg'. Qabohat hukmronmi? Bu dunyoda. Agarda inson hech qachon odamlardek yashay olmas ekan, bunday hayotdan nima foyda? Razolat va illat bo'lajakdir xor. Ularni ezgu ish etgay tormor. Kim ko'zlasa el baxtin har dam, u hayotda eng baxtli odam. Fursat yetdi, hayr endi xush qol. O'z burchingni bajarding halol. Yovuzlikning berib dodini, barham etding el faryodini. Chekkan zahmating uchun, hamda chekkan kulfating uchun iqbol seni orziqib kutar. Shoshil tezroq o'z baxting sari. Bilmaysizmi otajon, nima bo'lyapti o'zi shahringizda? Nazarimda uzoq eldan kelayotganga o'xshaysan. Xon bugun parizotni yerga beryapti. Tezroq bo'l, yana xonning ziyofatidan quruq qolma. Bora qol. O'sha kun o'la o'lguningcha esimdan chiqmaydi. Oddiy bir cho'pon yigit o'zini hayratomuz otida chinor boshiga uchib chiqib, uni bir tortganida ildiz-ildizi bilan sug'urib olgan. Shunda pahlavon nobud bo'lib, qayoqdagi bir tirranchani yalmog'izni yenganiga hayron bo'lmayapsanmi? Nobud bo'ldimish. Nima borib ko'rganmiding o'zing? Shahzodani o'zi bilan bir gaplashish kerak edi-da, lekin qanday gaplashasan? Axir saroyga kiritisharmidi? Ana u taqachini kecha saroyga otga taqa qoqqan chaqirtirishgandi. Yo'q, az boray xudo. Gapirishaveradi. Sen shunga ishonib o'tiribsan. O'rgildim. Qaranglar, yana bitta kuyov keldi-yu. O'rgildim bunaqa kuyovdan. Bunyodmisan rostdan? Bunyoding allaqachon narigi dunyoda. Qara, tuyog'i ishqilar bu yerdan. Bunyod! Tirikmisan? Tirikman, tirikman. Nimaga kulasizlar? Qilichingni ber. Mana bu qilichni biz yasab bergan edik. Xaloyiq! Bunyod tirik! Bunyod tirik ekan! Mana u!
ketmiz desa. Ulug'xon, men arzimga quloq ossangiz. Uzilgan to'yni xosiyati yomon bo'ladi. Buyuring qizni olib ketishsin. Ota, daf qilinglar bu qizni. Ulug'xon, mana bu shahzoda Bunyodga nima bo'lganini, uni qayerdaligini aytib bersin. Yana qanaqa Bunyod? Bunyod o'lgan. O'lgan. Soqchilar. Bu yolg'on gapiribdi sizga. Bunyod akam kuchli. O'lmagan, o'lmagan. Nimaga gapirmayapsiz? Gapiring, shahzoda. Aha, javob qiling, shahzoda. Ovsarga o'xshaydi bu qiz. Yalmog'izni o'ldirgan men. Mana dalil. Yo'q, yo'q, yo'q. Menga emas. Ana unga ko'rsat. Bunyod o'lgan. Bilib qo'y. O'lgan. O'lgan. Men tirikman. Tirikman. O'lganim yo'q. Bunyod. Mina. Mina fuy. Men sinot keltirdim yigit nomiga. Shu jonsiz ko'rchoqni deya dog' tushirdim o'z shonimga. Ixtiyor menda bo'lsaydi o'tda yoqardim. Go'shtlaringni qiyma, qiyma qilardim. Jallod. Jodgar. Alvasta. Jallod. Yo'q! Chopon, qaytib kelsan-da. Menga uylanmoqchidirsan, ha? Hali mendek xon qizi sendek nasli nasabsiz yalangoyoqqa tegadi deb o'ylarsan? Devni yengibsan. Ha, yaxshi. Mana senga xizmat haqqing. Yo'q, malikam. Yanglishyapsan. Hatto sening butun moli davlating ham sen aybing bilan to'kilgan qonlar, chekilgan azob-uqubatlarning bir qismi uchun to'lashga ham yetmaydi. Senga boshqacha sovg'a kerakdir. Mana ola qol bo'lmasa. Bunyod aka. Cho'lib yovonlardan o'tib borib devni yengdim. Hech qanday ochlik, muhtojlik, hattoki o'lim menga qov bo'la olmadi. Borloq kelajak haqidagi orzularim meni mashaqqatli yo'llardan olib o'tdi. O'z baxtim emas, Parizod. Yo'q. Zahmatkash xalq baxti menga madad berdi. Meni baxtim esa mana o'z yonimda. Shorin qursin, bag'ri tosh sohib jamol. Thank you.